Assalomu alaykum. Mana, hurmatli kuzatuvchilar, Aydarko'lni hozirgi bugun 14 iyun holati. Xalq toza. Mana paroxodlari. Cheksiz dengiz. Xo'sh, mana topchanlar bir kunligi bitta olsangiz 500 000, ikkita olsangiz agar 800 000 ekan. Undan tashqari qozon o'choqlar bor. O tepada basseyni bor. Mana shunaqa. O naryoqda kvadrotsikl, yana bir narsa, juda ko'p narsa bor. Bepoyon dala. Suvi iliq. Maza qilib cho'milasiz. Xudo.